Birleşken Milletler'nin atrof mühiti dasturu malumotlarına karaganda inson faaliyeti tufayla yer kurasının kuruqlik kısmıdaki 4'ten 3 kısmı, suvliklerinin 3'ten 2 kısmı inson faaliyeti sababla ekologik özgarishlarga yuz tutgan. Mana şu ekologik özgarishlar natijasida bugungi kunda 32 milyon gektardan ortiq o'rmonliklar insonlar tufayli qisqarib ketgan. 150 milyon suvlik havzalar qisqargan. Okeanlarning sho'rlanish darajasi, tuproqlarning sho'rlanish darajasi, suv tanqisi muammolar bo'lmoqda. Mana shundan kelib chiqib barcha mamlakatlar qatorida davlatimiz rahbarlari tashabbuslari bilan ekologik barqarorlikni ta'minlash maqsadida muhtaram prezidentimiz tomonidan 2 noyabrdan 10 dekabrga qadar ko'chat ekish, yashil makon umummilliy loyiha dasturi qabul qilindi. Biz olotliklar ham barcha respublikadagi hududlar singari mana shu 2 noyabrdan boshlab barcha tadbirkorlik subyektlarida, korxona tashkilotlarida, fermer xo'jaliklarida, xonadonlarda, yo'l atrofi va barcha hududlarda mana shu yashil makon umummilliy harakat loyiha doirasida ko'chat ekish ishlarini boshlaganmiz. Mana bugun ham mana shu korxona tashkiloti misolida xalq ta'limi bo'limi huzurida mana shu ko'chatlarni ekmoqdamiz. Aytib o'tish kerakki, yoshlarimizga mana shu tabiatga mehr-muruvvat, atrof muhitni e'zozlash kerak va daxldorlik hissini shakllantirishda xalq ta'limining o'sha maktabgacha ta'lim barcha yoshi kattalarning tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan barcha tadbirlarni barcha ta'lim muassasalarida olib borish maqsadida bugun ham ta'lim muassasasida mana shu jarayonni boshladik. Endi agarda to'g'risini aytsam, olotliklar g'alla rejasini, pilla rejasini, paxta rejasini birinchilar qatorida bajardi. Lekin ming afsuski, keyingi paytlarda mana shu yerga bo'lgan e'tibor, mana meva yetishtirishga, sabzavot yetishtirishga, o'sha yerlarimizdan, tomorqalarimizdan unumli foydalanmaslik holatlari bot-bot prezidentimiz tomonidan ham buxoroliklar, ayniqsa bizlar qattiq tanqid qilindik. Shuning uchun ham bugun men barcha olotliklarni, barcha keksalarimizni, onaxon, otaxonlarimizni, yoshlarimizni, ayollarimizni, opa-singillarimizni, hammamiz xonadonlarda o'zlarining farzandlari uchun, kelajagi uchun mevali daraxtlarni ko'proq yetishtirish, xonadonlarda gullar ekish, chamanzorlarga aylantirish va ekologik toza mahsulotni iste'mol qilgan holda o'zining salomatligini mustahkamlash, qolaversa boshqalarga ham o'sha bahramand bo'lishiga, kelajak avlodga o'zimizning milliy urf-odatlarimizni keksalarimiz, yosh kattalar tomonidan yetkazish maqsadida mana shu 40 kunlikni birdamlikda, baham jihatlikda o'tkazishni so'rab qolaman. Keling, mana bizlar ham kelajakda farzandlarimizga yaxshi-yaxshi milliy mana shu an'analarimizni yetkazsak, ular bizlarning mana shu mevalarimizdan, bog'larimizdan, samaradorli yerlarimizdan, o'zimizdan ularga meros qoldirsak, hammamiz uchun ham foydali, ham kelajak uchun farzandlarimiz uchun foydali bo'ladi.